Yo, hammaga salom bolalar. Bugungi videoda Shamshod bilan birgalikda mana Qora libos nomli olib olgan Shamshod bilan birgalikda Rob It o'yinini o'ynaymiz. Ya'ni mana o'g'irlik qilamiz. Hozir o'yin boshlangan bolalar, vaqt ketyapti. Biz kirib olishimiz kerak uyga. Mana ichkarida yuribdi qo'riqchilar. Ochamiz hozir. Voy, nima qilding? Yaramas. Xo'sh, bo'lmasam videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ungacha biz mana kirib olamiz. Ma. Yeah. Hozir bola uyni egalari bilmasdan o'g'irlab ketish kerak. Mana bu yerni open qilsak bo'lar ekan. Och. Ma boshladi bola o'g'irlashni. Voy. Ko'rib qolmasin, ko'rib qolmasin. Faqat ko'rib qolma. Buni oldik. Uy, burkaliklar. Kelma, kelma, faqat kelma. Bu ketdi. Hozir keyingi 4 daqiqa vaqtimiz qoldi bolalar. Bu yerda hech, uy, rare narsa bor ekan, rare. Bola bitta ushlansak lekin ketamiz bor. Videoga like bosib qo'yinglar, biz ungacha o'yinni talon-taroj qilib turamiz. Mana bu yerlarni ochib bo'lmaydi. Bu yoqqa ketdik bo'lmasam. Ochil, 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 ochil. Faqat kelma, kelma. Mana bularni o'g'irlaymiz bolalar. 14%. Voy, keldi, keldi yaramas. Qoch, qoch, qoch. This item vacuum is overpowered. Yo, But I'll muncha give it sekin to you yuradi bu. anyways. Men qochyapman yaramaslarni. Yo'q, tashqaridaman. Voy bolalar, bu juda qiyin ekan. Mediumni tanlabman yana. Mana, o, mana kubok bor ekan. Men ham topdim. O'lib qolding? Boshidanmi? Bola medium tanlab qo'yibman. Bu mana bu yerda $130 ekan. Voy, bir kalik bor ekan bu yerda. Hammasini olamiz bolalar. Mayli, chunki bizga boyagi joyda qanaqa qilib? Qani bu yoqda hech kim uyda yugurib. Hozir, hozir, mana buni olay. 760. Hozir, hozir olaman, hammasini olaman. Bitta qoldirmaymiz bu uyda hech nima. Yo, mana bir kalik narsalar bor ekan bu yerda. Eya, qimirladi. Bir kaliklarni ham olib olay, hammasi kerak bo'ladi bular. Bola hali 24%. Kelmayapti, kelmayapti hozirchalik. Qani, qayerda? Voy, voy, kel, kel, keldi. Hozir, hozir qochib turay. Mana ikkinchi qavatga ham chiqish kerak buning uchun. Ikkinchi qavatda ham yuribdimi? Bola mana bularni olamiz. Joyiga mana bu ham qimmat. Ya, voy, yondan chiqibman. Keldik bola. Ya, mana bu yerda qimmat narsa bor. Legendarniy. Bola 1 daqiqa vaqtimiz qoldi. Suramiz bu yerda. Hozir, hozir mashinaga bo'shatib kelay, bu juda og'ir bo'lib ketdi-ku. Mana yurib bo'lmayapti. Ya, ter oqyapti yuzimizdan. Endi tez yuguramiz. Anchagina tezlashdik bolalar. Endi mana bu yerdan kirib olamiz. Qayerda bor edi? Voy. Hozir, hozir, hozir. Legendarni olib olay. Mana bu yerdan. Voy, ko'rdi. Ha, ko'rdim. Meni ham o'ldirdi. O'ldiradi. Hozir o'ldiradi bolalar. Qoch, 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 qoch. Ayol yaramas. Boyagidan ham yomon ekan bu. Ket, ket. Voy, 58 soniya. Yo'q, sen kerak emas menga. Men ketishim kerak, men qimmat narsani olib. Bo'ldi bolalar, suramiz bu yerdan. Yana nima qimmat narsa bor bu yerda? Ha, televizor. Bola, mana shu yerni olamiz, suramiz hozir. 45, 44. Hozir shkafni eshitmay yo'q, shkaf eshitmay yo'q edi. Shkaflarda odatda eshitmay bo'lmaydi. Go, bolalar, Shamshod tashlab qochyapmiz, bolalar. Hozir ikkinchi marta, bolalar, easyga qo'yamiz, chunki qiyin ekan, bolalar. 28, 20, bemalol ulguramiz. Ketdi. Xo'sh, bolalar, mana boshqatdan yaratamiz, easy qo'yib, easy qo'yib. Kir. Shamshod mana hozir qo'shiladi. Boshqasi kirib olmasa yana. Ha, bo'ldi, bolalar, hozir qo'shiladi o'yinga. Xo'sh, bolalar, mana qo'shilib oldik. Ketdik. Boshlaymiz. Itemlar bor bizda, item narsalarimiz bor. Ha. Nima? Ye? Eshikni ochadimi? Hozir. Hozir, hozir. To'xta, to'xta. Mana, och. Yo'q, men o'zim ochaman, to'xta. Bo'ldi, ochildi. Birinchi buni olamiz, bolalar. Let's go. To'g'rilaymiz. Ketdi bu. Xo'sh, bu xonada mana bu yerda olmas. Yo, mana bu yerda dahshat narsalar bor. Hop, kublar olamiz, bolalar. Rare. Buni ham oldik. Kompyuter bor ekan. Buni ham oldik. Mana 90 nima bor ekan. Sen orqamdan nima qilib yursan, men narsa to'playapman bu. Uy. Qon ketib tepada-da. Dahshatli nimadir bor ekan. Ayni yerda bormi nima? Go bo'lmasam, bolalar. Hozir boshqatdan ishlataman. Iya, keldi. Qoch, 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 qoch. Seni yoningda bo'lsa, men bu yoqdagi narsalarni o'maramiz, bolalar. Eshikni yopib qo'ymasak, bular har sanada kelib bezor qildi odamni. Yana bu yerda hech nima yo'q, quritib ketdingmi yo bu yerni? Mana bu yerda-chi. Va legendarni oldik, legendarni. Boshqa hech nima yo'q. Unitazlarni ham o'g'irlaymiz, bolalar. Ammo unitaz ham chiqmayapti-ku. Pul topsang ol. Buni quritish kerak bu yerda. Ikkinchi qavatda. Chaqaloq? Chaqaloq ham bor bu yerda. Bu printer bor ekan, printerni o'maramiz. Biron nima olyapsanmi sen? Mana bu yerda hech nima qolmabdi. Ha, quritib ketibdimi bu yerni? Ikkinchi qavatda o'zi ikkalasi ham menimcha. Mana bu yerda nimadir bo'lishi kerak. Yo'q, hech nima yo'q. Ketdik, ketdik tepaga, go. Mayli, tepaga bo'lsa tepaga, bolalar. Tepada-da lekin ikkalasi ham. Yaramaslar. Mana bu yerda, biz mana bu yerda tekshiramiz. Hech nima yo'q bu yerda. Mana bu kompyuterni keysini oldik. Men oldim. Menda ko'rindi olindi deb. Voy, yuribdi. Soldi yuribdi. Bitta rare narsa topdim bu yoqda. Mana 17 kalik. Voy, qoch, qoch, qoch. Bola, endi suramiz. Bola 17 ga 69% bo'ldi. Bo'ldik shayton. Bunga qara, men qancha olib keldim? 20, 42 ga 48 ga bo'lib ketdi. Ha, hozir yoramiz bilan. Ye, boshqa foydan, ha, yana kutish kerak ekan shuncha. Seyf ko'rmadingmi, seyf? Seyf ko'rsang, ayt menga, men ocha olaman. Seyflarni ochadigan narsam bor. Bu yerdan ko'rdik. Yaxshilab ko'rish kerak shunda ham. Tugadim. Ozgina kutamiz, bolalar. Легендарный narsa topgandik. Rare. Voy, yaramaslar. Chaqaloqcha ham bor-ku. Chaqaloqcha yurishiga qaranglar. Sen tutib olsin seni. Men olib olay. Mana bu yerda rare narsa bor ekan, rare. Tegma birovni bolasi. O'ldir, o'ldir. Qoch ko'rgan bo'lsa. Voy, men yonda-ku. Men ko'rdi deydi. Qayerdan? Voy, rare narsa bor ekan, rare. Men orqamdan yuguryapti bu. Yaramas. Tepada rare narsa bor ekan. Chaqaloqcha ham yo'q-ku. Mana bu yerda, mana. Ye. Ur, ikkalamiz birga uraylik, joni ketadi. Ye, men o'lib qolaman hozir. Jonim qolmadi-ku. Bola ur dedi. Ketdik, suramizmi? 81%. O'lib qoldingmi? Voy. Men jonim yo'q, bitta ko'rsa o'ldiradi meni. Men jonim yo'qda shu. Hozir u ham shu yerda. Qani. Hozir sen deb o'lib ketsam qarada. Hozir narsalar, aptechka yo'q, menda ko'rinmayapti aptechka. Olib suramiz bolalar. Yo'q. Voy. Qoch bo'ldi. Kerak emas bizga Shamshod. Suramiz bolalar. Yana Shamshodsiz bolalar. 37 soniya. Ozgina kutamiz. Yonimizga chaqiramiz. Ay, yaramas. Biz qochamiz. Endi ketdik. Yana Shamshodsiz qochyapmiz bolalar. Bo'ldi, ketdik. Xo'sh bolalar, mana ko'rdingiz, video shulardan iborat edi. 2 marta ajoyib o'g'irlash bo'ldi, lekin videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar, yo'qotmaslik uchun. Ko'rishguncha xayr.